Do you know address? It's mine is 3910 Payne Branch Road. Isn't it same? No, it's way different. It's 5860. So you want me to drop you there? We can go to your place first. My dad's Okay. been dropped off. Yeah. Sure. Nima bo'ldi? 5 5. No, it's a 5-4. You No, guys no, lost, right? Before we came here, they scored two goals. Biza nechta urdik? Kelgan paytimizda. Ular ikkita gol urishibdi. So it's a 5-5? Yeah. Before we came, oh yeah, listen. When we came here, Wilbur had a goal. Then when we came here, Parker scored. Otelimiz shundoq Costco'ni yonida ekan. Otel book qildik Saidali bilan. Hozir check-in qilaylik. Nice. 6:45da ertaga o'yin bor deb kelibdi. Yeah, sure. Okay. And when it's gonna come back? Okay. Sim, откройся. Otelimizga xush kelibsizlar. Shu xona ekan mana. Xo'p, bizada bomdod bo'ldi. Зарядчик imiz qolib ketgan ekan, kecha keyin очки ni ham oldim. Hozir soat 6 da завтрак boshlanadi deydi. Bizada esa og'iz yopish soat 6:07 larda. Ko'ramiz, Saidal bilan nimadir ulguramizmi olishga, bu narsa qilishga. Saidalda bugun ham o'yin. Bugun haytabi Itafley. Kecha ничья qilib qo'yishibdi. Men yutqizishdi deb o'ylasam. Bitta gol urishgan ekan biza kech qolganimizcha. O, nima ekan? Ey, bro. Qaradi. Nimadir boshqacha deb kichkinatasi. Menga chechish. Deydi, bu просто mana qara. Saidali bilan yeb bo'lib yotdik. Yeah, just keep it. This extra ertaga olib qo'yamiz. O'zini to'g'risini aytsak, bizning planimiz qanaqa edi? Har safar campga chiqsak, qayoqqadir chiqsak, Indiana, New York, Ohio. Biza